Qadrli adabiyot muxlislari, hozir e'tiboringizga o'zbek nasri turkumidan berilayotgan adabiy eshitirishimizni havola etamiz. Unda taniqli yozuvchi Jo'ra Fozilning Sahrodagi yolg'iz daraxt nomli essesini tinglaysiz. Uni Dilmurod Uzoqov o'qiydi. Onam Hikmatoy Rajabbek qizi vafot etganlarida men 17, Yahyo 30 yoshda. Otam Abduvahob Fozil Eshon o'g'li Boqiy dunyoga rihlat qilganlarida esa akam 36, men 23 yoshda edim. Oilamizdagi 7 nafar o'g'il qizdan 5tasi urush, ocharchilik yillarida vafot etishgan. Faqat ikkinchi farzand akam va eng kichik o'g'il men omon qolgandik. Shu boisdan biz yo'qsizlik sahrosidagi ikki daraxt misol bir-birimizga suyanardik. Atrofingda odamlar ko'p bo'lsa-da, ba'zan o'zingni juda yolg'iz, g'arib sezasan. O'z tenging, ham fikr maslakdoshing, yulduzi yulduzingga to'g'ri keladigan kishi bo'lmasa, sahrodagi yolg'iz kishi holiga tushasan. Inson bir umr o'zini xuddi o'zidek yoki ota-onasidek tushunadigan kishi izlaydi. Bu juda mushkul. Men bir umr akamdan o'rgandim, taqlid qildim. Butun umr u kishiday tartib-intizomli, ilmli bo'lishga intildim. Akam tavsiya qilgan kitoblar, gazeta jurnallarni o'qib kasb egalladim. Har doim akam yurgan yo'ldan yurdim. U kishi kiygan kiyimlarni kiyib oyoqqa turdim. Albatta, mening o'z taqdirim, maqsadim bor edi. Akamning soyasi edim. Faqatgina u kishi tufayli yozuvchi bo'lib yetishdim deya olmayman. Keyinchalik tushunib yetdimki, yozuvchi bo'lib yetishish faqat yozuvchi bo'lishga ahd qilgan odamninggina ishi ekan. Biz barcha aka-ukalardek doim ham bir fikrda bo'lavermasdik. Ba'zan qattiq bahslashib, arazlashib qolardik. Aytmoqchimanki, qaysidir maqsadga yetishishga bel bog'lagan kishi yonida yaqin inson bo'lsa yaxshi ekan. Akam kitoblar dunyosiga oshno etgach, yozuvchi bo'lish men uchun ulug' maqsadga aylandi. Birinchi, ikkinchi sinflarda o'qib yurgan kezlarimda u nuqul "sen yozuvchi bo'lasan" deya takrorlashni xush ko'rardi. Men esa hayron bo'lardim. Yozuvchi qayerda-yu, endi zo'rg'a savodi chiqayotgan bola qayerda? Boz ustiga hila sho'x, erka va o'yin qaroqligim oqibatida 3-chi sinfgacha yomon o'qigandim. 5 farzandni tuproqqa topshirib, bizga qarab qolgan otam va onam meni unchalik tergashmasdi. Yozuvchi bo'lish bolalikdagi orzuim emasdi. O'shanda ko'pchilik tengqurlarim singari uchuvchi bo'lish niyatida edim. Nima sababdan bunday qarorga kelganimni bilmayman. Urushdan keyingi yillarda harbiylar, uchuvchilar, Shimoliy qutb tadqiqotchilari hayotidan ko'plab kinofilmlar ko'rsatilar, son-sanoqsiz badiiy adabiyotlar chop etilardi. Shularning hosilasi o'laroq o'g'il bolalarning aksariyati uchuvchi bo'lish orzusida edi. Ammo o'shanda uchuvchilik ham, yozuvchilik ham mendan 7 tosh yiroqda. O'rtoqlarim bilan ko'cha changitib, koptok tepardim. Soy, anhor, hovuzlarda cho'milardim. O'zimni ko'p xavf-xatarga qo'yardim. Issiq kunlarning birida ulkan hovuzga cho'milgani bordik. O'rtoqlarim birin-ketin hovuzga kalla tashladilar. Mening ko'zim esa oyoq tagida yotgan yapaloq temir qopqoqlarga tushdi. Har biri kamida 2 kilo keladigan bu qopqoqlarni sim bilan qo'limga bog'ladim. Bolalik ekanda qopqoqlar yaxshiroq suzishimga yordam beradi deb o'ylabman. Qayoqda deysiz?
Hovuzga sho'ng'ishimni bilaman, la'nati qopqoqlar meni suv tubiga tushirdi, qo'ydi. Harchand urinmayin, qo'llarimni xalos eta olmadim. Ichim suvga to'la boshladi. O'zimni yo'qotar darajaga yetdim. Qattiq dod solmoqchi bo'ldim, lekin og'iz burnim to'la suv. Dodlashning iloji yo'q edi. Hushimni yo'qotayotganimda qandaydir chayir qo'llar meni ozod ko'tarib oldi. Ana endi tamom. Suv odam yeb qo'yadi, o'yladim dahshat ichida. Suv ostida yashaydigan odam haqida ko'p ertaklar eshitgandimda. Shundan so'ng nima bo'lganini bilmayman. Ko'zlarimni ochganimda tepamda o'rtoqlarim turishar. Akam esa la'nati qopqoqlarni qo'llarimdan yechish bilan band edi. O'shanda qayerdandir paydo bo'lgan akam cho'kayotganimni ko'rib, ortimdan suvga sakragan ekan. ...1955 yilda Yahyo akam kirish imtihonlarini a'lo baholarga topshirib, Buxoro davlat pedagogika institutining tarix filologiya fakultetiga o'qishga kirdi. Institut domlalari professor Mustaqim Mirzayev boshchiligida uyimizga tashrif buyurib, ushbu voqea munosabati bilan ota-onamga minnatdorchilik bildirishdi. Akam institut 3-chi kursiga o'tgach, mening tarbiyam bilan jiddiy shug'ullana boshladi. Avvalgi u menga har xil juda chiroyli, suratli kitoblar sovg'a qila boshladi. Bu kitoblarni mazza qilib tomosha qilardim-da, so'ngra bir chekkaga yig'ishtirib qo'yib, yana koptok tepish bilan mashg'ul bo'lardim. Har haftada uyga qaytadigan akam meni o'sha kitoblar yuzasidan erinmasdan imtihon etar. Bilimimdan qoniqmay, jig'i biron bo'lar. Ba'zi-ba'zida quloqimni yaxshilab cho'sib qo'yardi. Oxir oqibat akam bu ketishda mendan yozuvchi tugul oddiy kitobxon ham chiqmasligiga ko'zi yetib, uslubini o'zgartirdi. U yoshimga mos, turli voqealarga boy ertak kitoblar keltira boshladi. U endi kitoblardagi voqealardan oz-oz so'zlab berib, qiziqishimni oshirardi. Ana shu usul meni uzil-kesil taslim qildi. Darvoqa, o'shanda qishlog'imizda elektr yo'q. Oqshomdan tonggacha xira chiroq yorug'ida tinimsiz kitob o'qirdim. Otam va onam bola paqir ko'zdan ayrilib qolmasin deya tashvishga tushib, akamga kitob olib kelishni taqiqlashibdi. Maktab kutubxona mudirasi ham turli bahonalar bilan kitob bermay qo'ydi. Boshimga qora kunlar tushdi. Akamning nozik pedagogik uslublari o'z ishini qilib ulgurgan. Endi kitobsiz tura olmasdim. Ko'p o'tmay kitobsiz kunlarim ham ota-onam ko'rsatmalari bilan sodir bo'layotganini anglab yetdim. Kenja o'g'il haq-huquqini ishga solib, agar kitob olib bermas ekansizlar, maktabga bormang deb turib oldim. Bu yaqinlarim uchun juda kuchli zarba edi. Yana kitoblar ummoniga g'arq bo'ldim. Lekin boshqa bolalarcha so'llik kasalligini yengib o'tishga to'g'ri keldi. Duch kelgan kitobni o'qishim akamga yoqmadi. U tanlab-tanlab kitob o'qishga o'rgata boshladi. Robinson Crusoe, Gekilberri Finning boshidan kechirganlari, Xazinalar oroli, Kapitan Grant bolalari, bu ro'yxat juda uzundan uzoq edi. Ko'z o'ngimda, ong shuurimda bunchalar boy va rangin dunyo namoyon bo'ldiki, tamomila kitob jinnisiga aylandim. Badiiy adabiyot dunyosida yashay boshladim. Buning ham ayrim yomon tomonlari bor ekan. Men badiiy adabdan boshqasini tan olmay qo'ygandim. Darslik kitoblar bir chekkada mung'ayib yotishardi. Takroran tazyiq choralariga duchor bo'ldim. Axir oilada ikkita o'qituvchi bor edi-da. Va boshqa fanlarni ham yaxshi o'zlashtira boshladim. 3-chi sinfni bitirganimda a'lochilar safidan o'rin olib ulgurgandim.
Bu arada kitobxonligimning boshqa bir muammosi chiqib qoldi. Voqealar rivojiga qiziqib, nima bilan tugar ekan degan o'y bilan kitoblarni juda tez o'qib, qo'ldan o'tkaza boshladim. Tabiatan juda sinchkov akam buni darhol sezib qoldi. Kunlarning birida akamga Robinson Kruzoni o'qidim, deya maqtandim. Kitobni kim yozgan ekan, so'radi u. Bilmayman dedim men. Bosh qahramoni kim? Yana so'radi akam. Men yana bilmasligimni aytdim. Ana xolos, dedi akam. Kim yozganini bilmasang, bosh qahramon kim ekanini aytolmasang, bu qanaqa kitob o'qish bo'ldi? Shundan so'ng kitoblarni tez o'qimasligim, ularni yaxshilab o'zlashtirib, yodda saqlashim uchun akam meni tez-tez tergab turdi. Oxir oqibat bu kasallikni ham yengib o'tdim. Bu o'rinda voqealar rivojidan biroz o'zib, hikoya qilishga to'g'ri keladi. Men jurnalistika bo'yicha 2-chi oliy ma'lumot olganimdan so'ng Moskvada chop etiladigan jurnalist jurnalida kitoblarni tez o'qish, o'zlashtirishga bag'ishlangan yirik maqola chop etildi. Bir gal uchrashganimizda akam so'rab qoldi. Jo'raboy, jurnalistdagi maqolani o'qiding? Ha, dedim men akam buni nega so'rayotganini fahmlagandek. Qoyilman, dedi akam jilmayib. Sen bu usulni 25 yil avval bolaligingdanoq egallagan eding. Lekin baribir bu usulning zararli tomonlari ham bor. Tez o'qigan kitobingdan huzur, lazzat ola olmaysan. Aka, dedim men, hamon o'z fikrimdan qaytmay. Hamma kitobdan ham lazzat olib bo'lmaydi. Tez o'qish uyoqda tursin, varaqlab chiqish kifoya qiladigan kitoblar ham juda ko'p-ku. Ularning hammasiga ko'p vaqt ajratish imkoniyatim yo'qda. Kim biladi, dedi akam o'zining azaliy odaticha miyig'ida kulib. Ehtimol sen haqdirsan. Lekin men kitobni tez o'qiy olmayman-da. Azaliy bahsimiz shu tariqa yakun topgan bo'lsa-da, akam o'z fikridan qaytmagan ekan. Yetuk yoshimda u yana bir karra imtihon etdi. Men bu imtihondan yiqildim. O'tgan kunlardagi Otabek Marg'ilonda qaysi qabristonda bir kecha tunagan edi. Men xila dovdirab xayolga zo'r berdim. Qabriston nomini eslashga harakat qildim. Harchand urinmayin yodimga kelmasdi. Ana, ko'rdingmi? Dedi akam tantanavor ohangda. Tez o'qishning oqibati bu. Otabek Xo'ja Ma'oz qabristonida bir kecha tunagan. Aka, o'tgan kunlarda sinchiklab o'qigandim. Hamon qayta-qayta o'qiyman-ku, dedim muzzam bo'lib. Baribir eslab qola olmabsan-ku. Kitobni qayta varaqlab, akam haq ekaniga ishonch hosil qildim. Qabriston nomi hamon yodimda turibdi. Yana bolalikka qaytib hikoya qiladigan bo'lsam, o'sha yillarda kitoblar dunyosiga tobora chuqurroq kirib borardim. Faqat kitob o'qish bilan chegaralanmay, o'qiganlarimni bitta qo'ymay o'rtoqlarimga, sinfdoshlarimga so'zlab berardim. Hikoyalarim xila qiziqarli edi shekilli, tengqurlarim jon quloqlari bilan tinglashar, turli savollarga ko'mib tashlashardi. Men aqlim yetganicha javob berardim. Bilmaganlarimni esa bemalol to'qib tashlardim. Shunday to'qirdimki, buni hech kim sezmas, kitobdagi voqealar yanada rivojlanib, mazmuni ham nazarimda kuchayib qolardi. Bolalarning qiziqib tinglashlari g'ayratimni juda oshirib yuborar, kitob o'qish, kitob to'qishda davom etardim. Kitob to'qish deganim endi juda unchalik emas-u, shundoq asar voqealarini do'stlarim hayotiga moslashga intilardim. Fojiali kitoblar oxirini yaxshiroq, nurliroq tugallashga harakat qilardim xolos. Endi bilsam, meni larzaga solgan buyuk kitoblar bolalik hayotimga ulug' bir ko'tarinkilik, nur olib kirgan. Shu boisdan barcha asarlar ezgulik g'alabasi bilan yakun topishi, qahramonlar esa albatta baxtli bo'lishiga intilgan ekanman.
کتابلر سان سناخسز رنگ برنگ کتابلر قزقرلی حیات اند من فقط واقعیلر رواج بلنگنه چگرلنب کالمی موجزه ینگلیک خوشخبر انقراغه ینگی بر حیاتنه ازلردم بختم گه آتم جوده قزقوچن ینگلیک که اوچ آدم یدلر شونین نتیجه ده قشلاخت برینچی بولیب اویمزده رادیو پریومنیک پیدا بول بو سرغش چرایلی قطنه ایلک بار کورگنم دهگی حیرتمنه سوز بلن ایفادلشم جده یم قیینه ده بر نیچه کتا کچیک بطریه دن قوات آلدگن موجزه قچاقه زورغه سغر اونو تینلش چون اویمزدن هم قشلاخلارمز قدمه سرایم ازلمسته من اوزم کتکن intilgan yangi hayotni ana shu quti orqali topa boshladim. Radio baralla gapirib, bizni dunyo yangiliklardan xabardor etar, kuylar, qo'shiqlar eshittirar va ba'zan ertaga qon yomg'ir yog'ishini aytar, ba'zida esa achchiq tiziq gaplardan ham qaytmas edi. Men juda xursand edim. Radio yonidan bir qadam nariga jilmasdim. Lekin kap-katta odamlar qanday qilib bu qutiga siqqaniga sira aqlim yetmas. Otamdan so'rasa, u kishi hazildan nariga o'tmasdilar. Men-ku bola edim, lekin kattalar ham sirdan voqif emasdilar. Bir kuni Siroj bobo degan qo'shnimiz otamdan dabdurustdan so'rab qoldi. Domilla, bu qutingizga kap-katta odamlar qanday sig'adi-ya? Sira aqlim bovar qilmaydi. Otam yana hazil qildilar. Endi Siroj bobo bu odamlar shu qutiga moslashtirilganda, Siroj bobo boshini sarak-sarak qilar, ko'zlari hayratga to'la edi. Radio voqea hodisalarini hikoya qilar ekan, tasavvurimda butunlay yangi olam gavdalanardi. Tabiatni butunlay boshqacha tasavvur eta boshladim. Bu kitoblar uyg'otgan dunyoni rangin bo'yoqlarda tasavvur etish hissini yanada rivojlantirdi, mustahkamladi. Olis dengizlar, tog'lar, shahar qishloqlar, koinot, galaktika haqida eshitgan radio hikoyalar tufayli dunyo haqida o'z fikrim, qarashlarim paydo bo'la boshladi. Qolaversa, buyuk olam haqidagi ana shu tasavvur orqali o'z dunyoyimni kashf etdim. Ulkan adib Paustovskiy yozuvchi uchun tasavvur qila olish qobiliyati hal qiluvchi kuchga ega ekanini alohida ta'kidlaydi. Chunki inson nimanidir tasavvur etar ekan, uni yuragidan o'tkazadi. Yuragidan o'tkazdimi, demak, albatta bunga his tuyg'ular, intellekt aralashadi. Tasavvur, his tuyg'uga yo'g'rilgan intellekt esa badiiy asar qon tomiridir. Ehtimol yuragi desam ham mubolag'a bo'lmas. Radio uyg'otadigan tasavvur shunisi bilan juda nodirki, bu hatto o'sha jim tabiat manzarasi, hodisasi haqida hayotdagidan ham kuchliroq bo'lishi mumkin. Masalan, radioni bir joyda, bir paytda necha kishi birga tinglayotgan bo'lsa, ular ko'ngli shuurida tug'iladigan tasavvur hech qachon bir xil bo'lmaydi. Sababi, inson ongidagi tasavvur, uning ilmi, dunyoqarashi, ahvoli, ruhiyati, kasbi va boshqa juda ko'p omillar ta'sirida yuzaga keladi. Hatto eng yaqin qondosh, jondosh kishilar ham bir xil tasavvur qila olmaydilar. Shu taqlid otam va akamdan so'ng radio eng yaqin maslahatchim, maslakdoshimga aylandi. U yaqinlarimni men berishim kerak bo'lgan son-sanoqsiz savollardan xalos etdi. Baxtim shunda ediki, tez orada radiodan bo'lak yana bir maslahatchiga ega bo'ldim. Bu yuragimda hayrat hislarining yanada alangalanishiga sabab bo'lgan gazeta edi. Akam institutni bitirish arafasida G'ijduvon tumaniga o'quv amaliyotini o'tashga jo'nadi va u yerda bir necha oy qolib ketdi. U otamga tez-tez xat yozar, men ham bu maktublarni qiziqib o'qirdim. Bundan benihoya lazzat olardim.
Chunki akam o'zining G'ijduvondagi hayoti, pedagoglik faoliyati haqida juda qiziqarli hikoya qilardi. Maktublarni qayta-qayta o'qirdim. Onamga ham o'qib berardim. Akamni behad sog'ingan onam ko'z yosh to'kardilar. Hozir o'ylab qarasam, akamning bu maktublari men uchun jurnalistika, qolaversa hayot maktabining ilk saboqlari ekan. Bahor fasli. Hovlimizdagi o'rik, giloslar qiyg'os gullagan. Havo chechak hidiga to'la edi. Otam maktabdan juda xursand qaytdilar. Qo'llarida ikki buklangan o'qituvchilar gazetasi bor edi. Buni qara onasi, Yahyojonning maqolasi chop etilibdi. Onam juda sevinib gazetani qo'llariga oldilar. Ikkovlashib o'qiy boshladik. Ikkinchi sahifada Rozaxon pedagog bo'ladi sarlavhali maqola e'lon etilgan. Ostiga esa Yahyo Vahobov amaliyotchi talaba so'zlari bitilgan edi. Akam o'z kursdoshi haqida juda samimiy lavha yozgan ekan. Uni onamga qiroat bilan o'qib berdim. Ushbu maqola maktabda, qishloqda ko'p shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Hamma onamni tabrikladi. Bu maqtovlardan men ham quruq qolmadim. Endi a'loga o'qiyotganim sabab o'qituvchilarim ham akasidan qolishmaydigan yigit bo'ladi deb qo'yishardi. Ana o'shanda men gazeta nima ekanini sal-pal anglagandek bo'ldim chamasi. Oradan bir necha oy o'tgach, otam yana uyga gazeta ko'tarib keldilar. Yana uni uchalamiz birga o'qidik. Bu gal akam yozgan she'r o'sha paytning eng nufuzli gazetasi hisoblanmish, hozirgi O'zbekiston ovozida chop etilgan ekan. O'sha yillarda Karim Mo'minov ijrosidagi Gilos qo'shig'i juda mashhur edi. Qo'shiqdagi "Seni ko'rdim gulzorda, gilos pishganda bog'da" degan misralarni ko'pchilik xirgoyi qilib yurardi. Anning e'lon qilingan she'ri ana shu mashhur qo'shiqqa parodiya bo'lib, undagi misralar yodimda qolgan. Oilamiz a'zolari bu parodiyalarga moslab chizilgan suratni tomosha qilib, she'rni qayta-qayta o'qib, qotib-qotib kulardik. "Bu Yahyojon ey, rosa boplabdi-ku" dedilar otam. Biz gazetani bir necha kun qo'ldan qo'ymadik. Otam xursand bo'lib, o'zlarining yoshlik yillarini esladilar. O'tgan asrning 20-yillarida tosh va nish taxalluslari bilan feletonlar chop ettirganlarini aytdilar. Gazetada e'lon qilingan birgina hajviy she'r oilamizga bayram olib keldi. Tumanda, viloyatda xila shov-shuv bo'ldi. Oddiygina talaba yigitga ko'pchilik e'tibor qila boshladi. Shu voqealardan so'ng gazeta va akamga bo'lgan hurmatim yana oshdi. Bu orada akam institutni imtiyozli diplom bilan bitirib, maktabimizda ona tili va adabiyoti hamda tarix, geografiya fanidan dars bera boshladilar. O'quvchilar uning juda qattiq qo'l va talabchanligini darhol his etishdi. U men o'qiydigan 5-sinfda ona tili va adabiyot fanidan dars berardi. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, akamning talabchanligi eng avvalo mendan boshlanardi. Bunday deyishimga sabab, muallimim barcha fanlardan 5-ga o'qiyotgan bo'lsam-da, menga ona tili va adabiyotdan 5-dan ko'ra 4-ni ko'proq qo'yardi. Achchig'im chiqib, ba'zan otamga shikoyat qilganimda, akam "O'g'lingiz 5 olishiga hali ancha bor" deya tez javob berardi. Kim biladi, balki shu 4-lar tufayli adabiyotga qiziqishim yanada ortgandir. Men a'lo baho olish uchun jon jahdim bilan harakat qilar edim. Ana shunda akam ba'zan himmat qilib 5 qo'yardi. ...1963 yilda
urush yillarida to'xtatib qo'yilgan tuman gazetalari faoliyati qayta tiklandi. Respublika matbuotida lavha, ocherk va she'rlari muntazam ravishda e'lon qilinib turgan akam gazetaga mas'ul kotib etib tayinlandi. Tuman gazetasi tahririyati Romitan tumani markazidagi paxta qabul qilish maskanidagi bir necha xonaga joylashgan edi. Xonalar shifti baland, derazalari kattaligidan juda yorug', lekin qishda sovuq bo'lardi. O'sha paytlarni eslasam, hamon badanim chiqib ketganday bo'ladi. Lekin ko'nglimda ajib bir iliqlik tuyaman. Sababi men butun umrimni baxsh etgan gazetachilik ishiga ilk bora shu xonalarda mehrim tushdi. Akam gazetada ishlay boshlaganida 7-chi sinfda o'qirdim. Ba'zi-ba'zida velosipedda tuman markaziga borganimda uning ishini soatlab kuzatib o'tirardim. Gazeta ishining juda qiziqarli, tezkorligi meni butunlay mahliyo eta boshlagandi. Birin-ketin gazeta sahifalari tug'ila boshlar, so'ngra ular bosmaxonada chop etilar. Qarabsizki, tirik tarixga aylanardi. Ko'z o'ngimda sodir bo'layotgan mo'jizaga maftun bo'lmaslikning sirayam iloji yo'q edi. Chunki men gazetachilarni, ularning qahramonlarini, ro'y berayotgan ayrim voqea hodisalarni o'z ko'zim bilan ko'rib turardim. Ko'p o'tmay, ular kun, hafta, oy tarixiga aylanib qolardi. Ta'bir joiz bo'lsa, kitobxonlik kemasini g'arq etuvchi qoyalar ko'p bo'lar ekan. Nasriy asarlarni huzur qilib o'qib yurgan kezlarimda she'riy kitoblarni deyarli o'qimasdim. To'g'rirog'i, she'rni negadir tan olgim kelmasdi. Akam yana yordamga keldi. Bo'lajak yozuvchi she'rni ko'p o'qishi, yaxshi tushunishi kerak. Sen esa oldi qochdi voqealar ketidan quvyapsan. Yozuvchi bo'lmoqchimisan? Demak, she'r o'qishing, o'qiganda ham uqib o'qishing kerak. Chunki nazm va nasr bir-birini to'ldirib, bir-biridan kuch olib turadi. She'rni qancha ko'p o'qisang, ko'ngling shunchalar yuksaladi. Fikrimcha, she'riyat va nasr men u sendek aka-ukalar. Yanada aniqrog'ini aytadigan bo'lsam, she'riyat aka, nasr uka. Jurnalistika esa kichik uka. She'riyat his tuyg'u, hayajon, rangin, chiroyli ohangdor so'zlarga suyangan bo'lsa, nasr fikr, voqea, hodisa, falsafiy hodisalarga asoslanadi. Jurnalistika esa dalillar, yangiliklar, yuz bergan dolzarb voqealar asosida kun, oy, yil, davr tarixini yaratadi. Nima, qachon, qayerda yuz berdi va nega yuz berdi degan savollarga javob topadi. Albatta, ular bajaradigan ayrim vazifalar bir-biridan farq qiladi. Lekin shunday paytlar bo'ladiki, aka-ukalar o'rin ashishadi, bir-birlaridan o'zib ketishadi. Xuddi uka akadan, shogird ustozidan o'zib ketgani kabi. Tarixda kichik uka deganim jurnalistika nazmdan ham, nasrdan ham o'zib ketib, gazetaning birgina xabari dunyoni ostin-ustun qilgan paytlar ham ko'p bo'lgan. Akam xuddi institut professoriday ma'ruza o'qirdi. Albatta, men o'sha paytda o'spirin, bularning hammasini tushunardim deya olmayman. Faqat qon qonimga, jon jonimga akamning o'g'itlari orqali singib ketgani aniq. Men maktab darsliklaridan Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Aleksandr Sergeyevich Pushkin, Lermontov, Hamid Olimjon she'rlarini o'qirdim. Keyinchalik akam o'sha paytlarda endigina tanila boshlagan Abdulla Oripovning Mitti yuz, Erkin Vohidovning Yoshlik devoni she'riy kitoblarini keltirib bergach, she'riyatga qiziqa boshladim. Hozir buning sabablarini tahlil etib, shunday xulosaga keldimki, zamondosh shoir yozuvchilarni tushunish, yozganlarini ko'ngilga yaqinroq olish nisbatan osonroq ekan.
Yana bir qiziq tomoni, kitobxon kitobdan eng avvalo o'zini, o'zi bilgan hayotni, odamlarni, o'zligini izlar ekan. 10-sinfni tugallashim arafasida Tuman gazetasida akamning bir she'ri bosilib chiqdi. Bu o'shanda havaskor shoir mashqi bo'lsa-da, bir umrga xotiramda muhrlanib qoldi. Uni hamon yoddan ayta olaman. Shaftolining shohlari larzon. Kiyik ko'zlar boqar oralab, ehtiyotsiz kulmang qizlar jon, yuragimni pora-poralab. Shaftolining shohri larzon. Ajab xilvat shaftoli zor qilib qo'ydi ishqida sarson, endi bo'lsa ko'rinmaydi yor. Bor yo'g'i bir bandgina she'r. U bolalikdagi juda sodda va bokira xotiralarim bilan bog'liq. Va men o'sha xilvat shaftoli zorni ham, uni oralab boqqan kiyik ko'zli qizlarni ham bilardim. Shu bois bu misralar men uchun g'oyat qadrli edi. 10-sinfni bitirib, akam o'qigan institutga kirish uchun hujjat topshirdim. Imtihonlarni yaxshi topshirgan bo'lsam-da, talabalik nasib etmadi. Akam meni tuman bosmaxonasiga ishga joylashtirib qo'ydi. Qo'lda gazeta matnini teradigan ustaga shogird tushdim. Bu ishni hiyla o'zlashtirganimdan so'ng, bosma mashinasida gazetani chop etishni o'rgandim. Gazetani tonggacha chop etardik. Tongga yaqin yangi kun bilan birga yangi gazeta endigina o'tgan kunlar tarixi bo'lib dunyoga kelardi. Gazetaning yangi sonini birinchi bo'lib o'zim o'qirdim. Bundan behad zavqlanardim. Jurnalist bo'lish ishtiyoqi tag'in ham kuchayib borardi. 1967-yil 21-yanvar kunida onam vafot etdilar. Yomg'ir aralash qor yoqqan qishning bu kuni taqdirimning eng qora sanasi bo'lib xotiramda qoldi. Qabristonda sho'rtdan ko'z yoshlarimni yomg'ir aralash qorga qo'shib yutar ekanman, hayotimda ilk bora yo'qotish dardi nechog'lik og'ir ekanini yurak-yurakdan his etdim. Onamning qabriga akam bilan yonma-yon turib, tuproq tashlayotib, akamga yanada ko'proq suyanishim kerakligini anglay boshladim. Tez orada akamning vositachiligida meni Tuman gazetasiga ishga taklif etishdi. Romitan Tuman gazetasining o'sha paytdagi muharriri Sayli Hayitov ishga qabul qilish haqidagi arizamni bir necha marotaba o'qigach imzo qo'ydi. Muharrir xonasidan chiqqanimizdan so'ng bu haqda akamdan so'ragan edim, u kulib yubordi da shunday dedi. Sayli aka juda pishiq odam. Agar arizangdan imloviy xato topa olganida seni ishga qabul qilmas edi. To'g'ri-da, arizasidan xato chiqqan musahhih gazetada xato o'tkazib yubormaydimi deb kim kafolat bera oladi? Shunday qilib, muharrirning g'aroyib testidan o'tgach, gazetada musahhihlik qila boshladim. Bu hiyla murakkab ish ekan. O'shanda gazetada chop etilishi lozim bo'lgan maqolalar avval Grankada o'qilib, so'ngra sahifada boshqatdan o'qilardi. Kunlarning birida Granka o'qir ekanman, birdan seskanib ketdim. Ko'z oldim qorong'ulashganday bo'ldi. Men onam vafotlariga atab akam yozgan she'rni o'qiyotgan edim. Tush ko'ribman. Tushimda bir vaqt qabristonda yurgan emishman. Zulumotda qaltirab behol, bargdek titrab turgan emishman. Ona jonim qabridan shu choq eshitilmush mungli bir sado. Bola jonim, sovqotmadingmi? Nechun egning yupun benavo? Qarang, tuproq bo'lgach ham yana farzandini o'ylarkan ona. Ko'z yoshlarim o'z-o'zidan quyilib kelar. Men hamon o'sha qabristonda sovuq qor va yomg'ir aralash yutganim ko'z yoshlarimning sho'rtang ta'mini
unutmagandim. Aytmoqchi bo'lganim, she'r yurakdan chiqsa, u o'quvchining yuragiga borib yetsa, bu she'riyatga oshno bo'lishning eng maqbul, qulay va yaqin yo'li ekan. Shuni alohida ta'kidlashni istardimki, hayotdan olingan, men ko'rgan, bilgan, yurakdan o'tkazgan voqealarga bog'liq juda sodda, jo'n she'rlar she'riyatga oshno qildi. Men shoir bo'lib yetishmadim, lekin bu nasl asarlarimni yozishga katta yordam berdi. Insonlar har bir badiiy asardan o'zlarini, taqdirlarini izlaydilar. Topa olsalar, behad baxtiyor bo'lib, bu asarni qo'ldan sira qo'ymaydilar. Bu o'rinda voqealar rivojdan biroz o'zib, hikoya qilishimga to'g'ri keladi. 2001-yilning avgust oyi oxirlari edi. Yangi roman ustida ish boshlagandim. Qulog'im hech nimani eshitmas, ko'zim matndan bo'lak narsani ko'rmasdi. Bexosdan telefon jiringladi. Go'shakni ko'targanimda akamning xorg'un tovushini eshitdim. Jo'raboy, hozir juda bandligingni ham bunday paytlarda quloqingga hech bir gap kirmasligini ham yaxshi bilaman. Lekin sendan bir iltimos. Shu ayrim qoidalaringdan bugun andak chekinsang. Onamning qabrlarini ziyorat qilaylik. Shu kecha tushimga kiribdilar. Men bir soatlarda yetib boraman. Qishloq chekkasidagi qabristonda Qur'ondan suralar, tilovatlar qilib, duoi fotiha qilar ekanmiz, o'sha akam yozgan she'rni aytib berdim. U juda ta'sirlandi. Qaraya, 40 yilda ham bu she'rni unutmabsan-da. Alloh senga kuchli xotira berganini bolaligingdanoq sezgandim. Shu bois yozuvchi bo'lasan deb takrorlashdan charchamasdim. Onasi vafotiga atab yozilgan she'rni hech kim ham yoddan chiqarmasa kerak. Fikringga qo'shilmayman. Men she'rni o'zim yozgan bo'lsam-da, eslay olmayman-ku. Hamma gap shunda-da, o'zingiz yozganingiz uchun unchalik ta'sirlanmagansiz. Shu bois esingizda qolmagan. Bilmasam, miyig'ida kuldi akam. O'zi biz bahslashmay tura olmaymiz. Axir ta'sirlanmay she'r yozib bo'ladimi? Shu voqeadan so'ng oramizdan 2 oycha vaqt o'tgach akam to'satdan vafot etdi. Yanvar oyida akamning tumanimiz gazetasida e'lon qilingan o'sha she'rini gazetxonlar qo'lma-qo'l o'qidilar. Chamamda ular bu she'rdagi ona siymosida o'zlarining validai muhtaramalarini ko'rgan edilar. Men gazetada 2 yil musahhih, keyin radio tashkilotchi muxbir bo'lib ishlaganimdan so'ng 1968-yilda hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga kirdim. Kuzda esa armiya safiga chaqirilib, harbiy xizmatni o'tadim. O'qishni bitirganimdan so'ng yana Romitan tuman gazetasida ishlay boshladim. Gazeta ishi men uchun yozuvchilik maktabi bo'ldi. Men hamon bu maktabning o'quvchisi, akam esa o'qituvchisi edilar. U boshlovchi jurnalist, yozuvchi sifatidagi izlanishlarimni sinchkovlik bilan kuzatib borar. Kerak paytda zarur maslahatni berar, xatolarimni erinmay tuzatar. Juda haddan oshirib yuborgan paytlarimda jiddiy tanbeh ham eshitib turardim. Bu paytda akam Buxoro haqiqati gazetasida ishlar, o'zining lavha, ocherk, she'rlari bilan ancha tanilib qolgan edi. Romitan Buxoro viloyatining hudud jihatdan juda yirik tumani hisoblanadi. Bir tomoni Amudaryo sohillari, qo'shni Xorazm viloyati, yana bir tomoni cheksiz Qizilqum cho'llari.
Ana shu tuman gazetasi muxbiri sifatida ko'p safar qilardim. Bu juda katta hayotiy tajriba manbai edi. Gazetada 10 yilcha ishlaganimdan so'ng akam adabiyot haqidagi tong otar suhbatlarimizning birida shunday dedi. Bilasanmi, bir qarich paytingdan kuzataman. Senda yozuvchi bo'lish uchun hamma sifatlar bor. Lekin hozirgidek ishlab, yashayversang, jiddiy yozuvchi deya e'tirof etilishing dargumon. Men gangib qoldim. Chunki har doim sen yozuvchi bo'lasan deya ko'nglimni ko'tarib yuradi akamdan bunday so'zlarni sira kutmagandim. Nega endi dedim. Zo'rqa ovozim chiqib. Shuning uchunki, dedi akam, ko'zimga tik boqib. Gazeta ishi ro'zg'or tashvishlaridan beri kelmayapsan. Badiiy ijodga juda kam vaqt ajratyapsan. Haqiqiy yozuvchi bo'lib yetishish uchun o'zingni butunlay badiiy ijodga bag'ishlashing kerak. Aks holda yozganlaring hech kimga kerak bo'lmaydi. Men seni ayashim mumkin, lekin sen o'zingni sira ham ayamasliging kerak. Ayadingmi? Tamom. Bir narsani tushunishingni istardim. O'z hayotiy tajribamdan, xatolarimdan xulosa chiqarib gapiryapman. Men ehtimol katta shoir bo'la olmasman, lekin sen albatta yozuvchi, jiddiy yozuvchi bo'lib yetishishing kerak. Ha, bu gal akam meni sira ayamayotgandi. O'zlari mo'ljalga bexato urilgan o'q tegdi. Qaysarligim tutib ketib, e'tiroz qildim. Axir o'zingiz gazeta yozuvchilik maktabi deya ta'kidlagansiz-ku. Ha, dedi akam sal shashtidan tushib jilmayganicha. Maktab ekani rost. Biroq bu maktab o'quvchisi juda irodali, tirishqoq bo'lish kerak. Sen hozir katta hayotiy tajriba egasi bo'lyapsan. Bu yaxshi, lekin shuning o'zigina kifoya qilmaydi-da. Bilaman, juda ko'p o'qiysan. Endi o'qiganlaringdan xulosa chiqarish, tahlil etish va juda ko'p yozish payti keldi. Axir yozuvchi faqat o'qish bilan yozuvchi bo'lib qolmaydi-ku. O'zi ham qoyillatib, ko'p va xo'p yozishni bilish kerak. O'shanda biz erta tonggacha bahslashdik. Shundan so'ng o'zimning unda-bunda e'lon qilinayotgan xom xatola hikoyalarimga tanqidiy baho bera boshladim va ancha vaqtga yozmay ham qo'ydim. Uzoq vaqt Jahon Nasri Durdona asarlarini mutolaa qildim. Pushkin, Lermontovning betakror qissalari, Tolstoy, Draizer, Dostoyevskiy, Turgenev romanlarini, Chexov, Gorkiy, Bunin, Kuprin, Hemingway hikoyalarini qayta-qayta o'qidim. Va hali hech nimani o'rganmaganimni yurak-yurakdan his etdim. O'zim yozgan asarlardan butunlay ko'nglim qoldi. Arosat sahrosida edim go'yo. Ana shu holatda hali dunyoqarashi butunlay shakllanib ulgurmagan inson yo'qsizlik ummonida g'arq bo'lib ketishi hech gap emas. Akam zimdan kuzatib yurar ekan, tushkunlikka tushishga yo'l qo'ymadi. Bu gal hech qanday dashnom bermadi-yu, lekin Tolstoyning bir fikrini aytdi. Agar yozmay tura olsang, yozmaganing ma'qulroq. Bu so'zning mag'zini chaqish uchun juda ko'p o'ylandim. Yozdim, yirtib tashladim, yana yozdim, yana yirtib tashladim. Men uchun shanba, yakshanba, bayram kunlarining asl mazmuni yo'qolib, butunlay boshqa ma'no kasb etdi. Endi bo'sh vaqtlarimning hammasi bus-butun o'qish, yozish va yana yozishga bag'ishlangan bo'ldi. 20 yildan ko'proq umrim shunday kechdi. Va nihoyat respublika matbuoti adabiyot nashrlarida hikoya, qissa, romanlarim e'lon qilila boshladi. Ilk kitobim nashr etildi. To'g'ri, bu davr mobaynida tuman, viloyat, respublika gazetalarida ishni davom ettirdim. Men bu qaydlarim bilan akamni kamchiliklardan butunlay xoli inson, juda zo'r ijodkor deyish niyatida emasman. Tun birla tong arosina she'riy to'plami Buxoro nashriyotida chop etilgan akam nazm maydonida biron nimaga erishdimi yo'qmi bu haqda fikr aytish adabiyotshunoslarga havola. Men ilgari surgan fikr shundan iboratki, akamdan olgan adabiyot darslari bir umrga tatidi.
Ana shu saboq tufayli qiziqqon, qaysar, hissiyotga beriluvchan bo'lsam-da, kishilik jamiyati ummonidan loqaydlik, xudbinlik, hasad, riyo kasridan cho'kib ketmadim. Ijod ahli ko'nglida o'z-o'zini tanqid qilish hissi hila kuchli. Shundan kelib chiqib, qaysarlikni tabiatimdagi eng katta qusur deb hisoblardim va hozir ham ana shu fikrdaman. Akam esa bu qusurni yozuvchi uchun ijobiy hislat deya ishontirishga harakat qilardi. To'g'ri, derdi u. Qaysarlik kimlar uchundir jiddiy qusur sanalar, lekin sen yozuvchisan. O'z feng, dunyo qarashingda sobit bo'lish uchun qaysarlikka mahkumsan. Buning ustiga, romantik, yirik janrda ijod qilishda sabr bardoshing qaysarlikka qorishib ketganini ehtimol o'zing ham bilmay qolarsan. Sen bola kulyapsan, gaplarimga ishonmayapsan chog'i. Axir qachon uyinga kelsam, ish stoliga muk tushgan bo'lasan, bir kecha kunduzda bu ishga 15-16 soat sarflaysan. Qog'oz qalamdan bo'shamaysan. Men seni maqtayotganim yo'q, balki ijodkor qismati shunday bo'lishi kerakligiga ishontirmoqchi bo'lyapman xolos. Men ham shunday ishlaganimda allaqachon katta shoir bo'lib ketardim. Takror aytaman. Ijodkorning o'z maqsadiga yetish yo'lidagi qaysarligi bu illat emas, fazilatdir. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zoligiga qabul qilinganimda akam birinchi bo'lib tabriklar shunday dedi. Mana shu nom sen uchun ulug' martabadir. Endi xotirjamman. Bu yog'ini endi o'zing bilasan. Bu yog'ini o'zim bildim, bilishga intildim. Zero yozuvchilik badiiy ijod, yolg'izlik, tanholikdir. Yozuvchi yolg'iz bo'lmasa ekan, hayotni, insonni eng avvalo o'z-o'zini tadqiq eta olmaydi. Haqiqiy fikr, mushohada, ruhan, jisman tanholikda tug'iladi. Yolg'izlik shunday bir yukki, o'ktam mardlar uchun yaralgan degan edi bir shoir. Yolg'izlik badiiy ijodning tarkibiy qismidir. Ijodkor bu g'alag'avur hayotda, dunyoyi dunda o'zini tanho his etmas ekan, ishida samara, unum bo'lmaydi. Yozuvchilikning og'ir yukini ko'tarishda ijodkorning sherigi yo'q. Uning ko'makchisi yolg'iz Allohdir. Tolstoy ilhom haqida gapirar ekan, bejizga ilhom bu Allohning yaqinlashuvidir demagan. Ammo ijodkor yolg'izligi oddiy emas, balki yorug'likka olib kelguvchi, oxiri bahayr tanholikdir. Chingiz Aytmatov aytganidek, adib tanholikda ijod etadi. Biroq bu ijoddan minglab, millionlab kishilar bahramand bo'ladi. Boz ustiga hassos Nosir aytganidek, yozuvchi bormi, yo'qmi, kitobxon albatta bor. Albatta bo'ladi. Shu boisdan ijoddagi yolg'izlik, hayot baxsh yolg'izlikdir demoqchiman. Zero yozuvchi qalam va qog'oz bilan yolg'iz qolgandagina Alloh ato etgan ilohiy kuch-qudratni sezadi. Faqat tanholikda hayotning haqiqiy mazmunini kuchliroq idrok etadi. Ezgulik, qabohat va yana ko'p narsalar talqini qayta-qayta kashf etiladi. Ana shu holatdagina haqiqiy ijod sururi, uning asl mohiyat mazmuni, adabiyot atalmish ulkan so'z stixiyasi qonuniyatlari ochiladi. Bu shunday hayot baxsh, shuning barobarida juda og'ir yolg'izlikdirki, uning haqiqiy yuki yillar, 100 yillik va 1000 yilliklar bilan o'lchanadi. Haq so'z uchun yolg'izlikka mahkumlik fojia emas, balki baxtdir. Zero haqiqiy adabiyot o'yin kulgu, yaqinlar, do'stlar davrasida mag'rur, masrur paytlarda yaratilmaydi. Bu holatlar yozuvchi uchun faqatgina hayotiy material, qolaversa qandaydir tin olish, taskindir xolos. Insonni larzaga soluvchi, yuksaklik taruvchi, yashash, yaratishga chorlovchi qudratli so'z faqat tanholikda. Ilohiy so'z sehri, siri, zalvorli yuki o'sha ming yillik yolg'izlik yuki ostida yaraladi. Bunday holatda ijodkor juda nochor, miskin, hokisor qolaversa,
arosatda bo'ladi. Zero u qalami ostida chaqnayotgan, yonayotgan, kuyayotgan va o'z ijodkorini da alangasida kul qilish mumkin bo'lgan fosh etuvchi, yaratuvchi so'zni izlaydi va faqat izlaydi. Topadimi, yo'qmi, bu yolg'iz Alloh va vaqt hukmida. Ijodkor ilohiy so'z hajrida yonar ekan, u yosh boladek beozor, sodda, qariyadek donishmand va injiq hukmdordek qat'iyatli, adolatli kezi kelganda shafqatsiz bo'la olishi kerak. So'z izlovchi eng avvalo o'ziga, yaratayotgan so'ziga nisbatan shafqatsizdir. Ijodkor yolg'izligining kuchi shundaki, bu tanholikda so'z san'atkorning o'z dunyosi yaraladi va bu dunyo moddiy dunyodan farqli o'laroq abadiyatga xizmat qiladi. Bu dunyoning qonuniyatlari juda shafqatsiz. Zero haqiqiy badiiy ijod ibodat, istig'for, o'zni unutish, haq oldida rost so'zlash, soxtalik, xushomad, riyo va nopoklikdan mutlaq uzoqlikdir. Ijod jarayoni jazava, junun, o'zni to'lig'icha ilohiyot ixtiyoriga topshirishdir. Bir so'z bilan aytganda, bu jarayon oyoqning yerdan, qo'lning osmondan uzilishi, faqat o'zing bilan o'zing qolish. Men aynan ana shunday holatdagina ko'ngildagidek yoza olaman. Boshqa paytlarda doim nimadir halal berib turadi. Adib tanhligi o'ziga xos. Omma, olomon orasidagi yolg'izlik juda og'ir, murakkab qismat sanaladi. Oila, do'st-birodarlar, jamoa orasida yolg'iz bo'lish uchun metindek sabr-bardosh, kuchli iroda talab qilinadi. Buning nomi ijodkor qismati deb ataladi. Omma orasida tanho bo'lish uchun ijodkor hayotda juda ko'p narsadan, kerak bo'lsa, shirin jonidan ham kechishiga to'g'ri keladi. Men bu esseni yozgunga qadar juda ko'p ikkilandim. Qancha ikkilanmayin, baribir yozishga qaror qildim. Ushbu xotiralarning kimgadir foydasi tegsa degan umid uchquni ko'nglimni yoritib turdi. Chunki adabiyot institutlari, adabiyot oliy kurslari bo'lsa-da, fikrimcha yozuvchi, shoir degan diplom beradigan biror maktab yoki oliy o'quv yurti yo'q. Yozuvchilik, shoirlikning haqiqiy maktabi bu hayotning o'zi. Hayotiy tajriba, tinimsiz mutolaa, loqaytlikdan juda yiroq bo'lgan qalb, birovning dardiga sherik bo'la olish qobiliyati va yana men bilgan va bilmagan narsalar. Lekin eng asosiysi bu avvalo Alloh ato etgan iqtidor. Qizig'i shundaki, ushbu dorul fununni har bir ijodkor o'zicha qabul qiladi. Faqat o'zigagina xos bo'lgan uslubda o'rganadi. Oldidagi vazifani ado etadi. Badiiy ijod idrok etilgan zarurat, amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifadir. O'z xayollarim bilan band ekanman. Yangi yilning 2-chi kuni ham yarmidan og'di. Sekin radio quloqini buradim. O'tli noladek bir qo'shiq yangray boshladi. Bir qo'shiqki yondiruvchi, o'yga toldiruvchi qo'shiq va ayni damda miyamda to'xtovsiz charx urayotgan o'y xayollarimga hamohang. Tog'lardagi qizg'aldoq endi menga do'st o'rtoq, gulxan bo'lib lovullab, bag'ri dilim yonar voh. Olma otdim otganga, didasi tosh qotganga, dunyo bo'lsin qorong'u, o'z do'stini sotganga. Ishongandim yorimga, suyukli dildorimga, yorim meni aldadi, quloq solmay zorimga. Olma otdim otganga, didasi tosh qotganga, dunyo bo'lsin qorong'u, o'z yorini sotganga. Qo'shiq baland pardada yangraydi. Parishon xayollarimga alanga oralagandek bo'ldi. Ha, bu qo'shiq adabiyot mahsuli bo'lmiş she'r hosilasi.
Adabiyot sotmaydigan do'st, sotmaydigan yordir. Akam sotmaydigan do'st edi. Sotmaydigan do'st yorga adabiyotga oshno qildi. Men kuzda tug'ilganman. Bu faslning salqin saharlari, quyoshli kunlarini behad yaxshi ko'raman. Lekin afsuski, akam vafoti haqidagi shum xabarni kuz tonglarining birida eshitdim. Eshitdim-u, ko'zim yoshga to'lib, didalarim oldida sahrodagi ikki daraxt namoyon bo'ldi. Akam Yahyo Abduvahob o'g'lidan judo bo'lganimda 52 yoshga to'lgan edim. Hozir 67 yoshdaman. Sahrodagi ikki daraxt. Sahrodagi yolg'iz daraxt. Tilimga akam vafotidan xila oldin bitgan kuz she'ri kelyapti. Kechki sokinlikda kuzdan bir nido. Qani endi xush qol o'g'lon deganday soyaga o'ranib kun bo'lar ado. Ulgurmasang g'amgin, ulgursang sho'x nay. Kunlar sado bo'lib qolar yurakda, keyinroq bir fursat yangramoq uchun doim quloq solmoq kerak yurakka, umringning mazmunin anglamoq uchun.